amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai ilmiy tadqiqot natijalariga ko'ra ruhan kasal odamlarning aksariyati jinoyatga qo'l urmaydi lekin kim zo'ravonlikka moyil ekanini aniqlash tashxis qo'yish bu odamlar o'ziga yoki jamiyatga zarar yetkazishini oldini olish oson ish emas aqshda bu muolaja tizimi qanday yo'lga qo'yilgan shunga hozir nazar tashlasak erik parks va uning onasi jinjer smit ruhiy kasallik oqibatlari qanday bo'lishini juda yaxshi bilishadi erikda psixopatiya kasali bor bu haqida o'n to'qqiz yoshida bilib qolishgan lekin amerikada aksar tibbiyot maskanlari bundaylarni davolamaydi bemor yotqizilgan taqdirda ham tez kunda uyiga jo'natib yuboriladi boshqa davlatlarda bo'lgani kabi vrach psixiatrga muntazam qatnash yoki uyga yollash muolaja uchun zarur dorilarni xarid qilishga ko'pchilikning qurbi boshida o'zim davolanishga qarshi edim chunki menda ruhiy xastalik borligini tan olgim kelmasdi shuning uchun doriga ham yo'q deganman aqshda psixik xastaliklarni davolash sistemasi tubdan isloh qilinishi kerak deydi veyn linstrom shu sohada izlanishlar olib boradigan tashkilot rahbari bizda ruhiy bemorlarga xizmat ko'rsatadigan tizim boshqa sog'liqni saqlash tizimi boshqa integratsiya yaxlit sistema yo'q vaholanki bu ish allaqachon amalga oshirilishi kerak edi erik endi xususiy bir klinikada yashaydi uning ehtiyojlarini xodimlar ta'minlaydi lekin bunday xizmatlar bir dunyo pul oilalarga yordam beradigan hukumat dasturlari yoki xususiy programmalar mavjud emas Ginger Smith erikni bu muassasaga joylashtirish uchun uyini sotishga majbur bo'ldi farzandining salomatligi ancha yaxshilangan qanidi bu xastalikka duchor bo'lganlarga nisbatan munosabat o'zgarsa izlanishlarga tayanib hukumat maxsus dasturlar bilan chiqsa bizga o'xshagan oilalar dardiga malham bo'lar edi karol person shohruh hamro Washington.